Xo'sh, hammalaringizga assalomu alaykum akalar ukalar, yaxshimisizlar, zo'msizlar? Qachondan buni video tashlaganim ham yo'q va hamma meni video tashlashga. Men endi anchadan buni chiqqanim yo'q. Damlarni olib, nervlarni joyiga qo'yib, bugun bir ishga chiqaydi, chiqsam zakaz keldi. Zakaz geldi, barıp na mesta kısam na lichne mi? Uji miye caz et adı üşengeyem. Caz etmesem deydi adam. Şutota ne tak? Şutota ne tak degenin na lichne mi bügenna kegin pisat na pisat. 52-50. 50 faizgi yakşı adam, normal adam çıkıp bulunu verip şüp getadı. Ya bölmesi problematikni odam chiqadi. Mana shundoqki, yana qilib o'tirsam, to'g'ri, doroda podyezddan. Shunda bitta o'ris kelincha chiqdi. Qo'lida savatchasi ham bor, savatchasida bolasi ham bor. Savatchinda lülka bor-ku. Lülka. Shuna menga qaradi. Dedim. Bekorga nalishni emas ekan. Esli ishda olib boraman, olib bormayman deydigan gaplar bo'lsa, bo ketaver deydi, tamom. 3 kilometrdan podacha qilib kelgan, 5 minut kutgan, xullas 10 minut 15 minut vaqt prosta ketib qoladi. Men u yoqqa qarab yurishni boshladim. Yurishni boshlagandan keyin men u yoqqa qarab turdim. Endi og'iz yopiq, tamom, boshqa iloji yo'q, mana. Mana. Mana man jimman deb o'tirasan. Man jim. Qarasan qasr teshikni ochdi-yu savatchasini orqaga qo'ydi. U uje tayyor, men nima deyman, u nima deyish kerak, u birinchi marta emas u ish unga. Shuna qarashim bilan talamoqchi mana. Eshlisa hozir urib jog'ini yorib tashayman taksisti deyim. Shuna qaradim, aytdim, "Sö, poyexali" dedi. "Da, poyexali" dedi. Nalishni aplata nalishni bo'lgandan keyin bilib olaveringlar. Nima bo'lishini. Aplata nalichnimi bo'lgandan keyin yo biron bir yaxshi baman odam chiqadi. Yo bir mayniqi bola-mola yetalab chiqadi. Bo'lmasa chiste ekonomdan Moskvada xizmat ko'rsatgan Hyundai Solaris taman bu Hyundai Solaris. Bunday Solaris yaxshi mashincha. Xullas, shunday gaplar bratanlar, sizlarda ham bo'lib turadimi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.